Bugun biz Lu tepishi haqida ma'lumot beramiz, ya'ni Lu haqida o'rganib ko'ramiz, uni unga qarshi nimalar qilsa bo'ladi va uni o'ziga xos jihatlari to'g'risida, o'zini kamchiliklari, o'zini kuchli taraflarini o'rganib ko'ramiz. Hozir Lu degani nima degani o'zi? Lu pastli degan inglizchasiga, ya'ni tepilganda tepaga qarab emas, ya'ni tepadan pastga tepiladi. Hozir shu tepishni o'rgataman senga. Qo'llaringni ko'tarib olasan. Tepadan pastga qarab tepiladi. Low faqat oyoqqa emas. Low yuziga ham tepilishi mumkin. Ya'ni masalan, tepadan pastga qarab keladi ular. Tepilgan paytda qo'llar tushib ketmaydi. Low ikki xil. Uzoq masofadan va yaqin masofadan. Ikkalasi ham oyoqqa tepilganda oyoq qattiq og'riydi. Tepib ko'rasan endi. Pastga tepasan. Tepilgan paytda tep yana. Hozir seni xatoing bor. Hozir xatoingni ko'rsataman. Tep. 1. Yuzing ochilib qoldi. Men senga tushuntirdim. Ya'ni lu tepgan paytda qo'l qaysi oyoq tepsa, o'sha qo'l chiqib keladi himoyaga. Tep. Men seni endi ura olmayman mana. Ya'ni sen himoyadasan. Keyingi narsa, bunga nima himoya qilsa bo'ladi? Yana tepasan. Qattiqroq tepur. Og'ridimi? Xo'p. Agar balandroq tepadigan bo'lsa, tep. Bunda ham xuddi shunaqa to'siladi, tep. Mana hozir men tepaman, endi sen to'sishga harakat qilasan. Oldin pastga tepaman. Qadam tashlaysan. Qadam tashlaysan. Oyog'ini uchi o'zgaradi mana. Qadam tashlaman. Yaxshi. Mana hozir meni oyog'im ham og'rishni boshladi. Ya'ni sen to'g'ri qilsang, meni qo'lim oyog'im og'riydi. Balandroq tepaman men. Tizzani ko'tarasan. Tizzani ko'tarasan. Qo'llaring tushib ketmasin. Bo'ladi. Xuddi shu narsani sen hozir qopimizni ishlaysan. Qo'ling tushib ketmasin. Zarbalar ikki xil bo'ladi. Birinchisi tez zarbalar, skorostnoy. Ikkinchisi kuchli zarbalar, silovoy. Bu kuchli zarba hisoblanadi. Ya'ni tez borib, tez qaytmaydi. Boradi, qotadi. Keyin olasan. Qo'ling tushib ketmasin. Tepamiz. Tezroq. Yaxshi. Tushunarli bo'ldim. Mana bugun biz low tepishi to'g'risida o'rganishga harakat qilib ko'rdik. Uni kamchiliklarini, unga qarshi nima qilsa bo'ladi, uni boshqa har xil jihatlarini o'rganishga harakat qilib ko'rdik. Keyingi loyihalarimizda, keyingi ko'rsatuvlarimizda boshqa zarbalarni, qo'ldagi, oyoqdagi zarbalarni o'rganishga harakat qilib ko'ramiz.